Shahar суета sidan charchab, tinch joy qidirayotgan akalarimiz uchun Yangiyo'l tumanidan joy topib qo'yganmiz. Joylari 32 sotuv ekan и 16 sotuv kadastri bo'lmagan joylari bor ekan. Uni dokumentatsiya bo'yicha egalari bilan gaplashib olasizlar. Undan tashqari ikki xonali временка uylari bor ekan, kirib ko'rsatamiz. Xo'p, bu yoqda oshxona. Keyin yotoqxonasi bor ekan. Buni buzib, to'g'rilab, remont qilib, o'zligi to'g'rilab olsanglar bo'ladi. Tinch joy qidirayotganlar uchun zo'r variant. Suv, gaz, свет dan hech qanaqa muammo yo'q. Narxlar bo'yicha egalaridan so'raysizlar. Mana bu yerda nomerlarini qoldiramiz. Hamma to'liq ma'lumotlar, dokumentatsiya bo'yicha, yer bo'yicha hammasi o'zlaridan so'rab olasizlar. Lekin narxini yaxshi aytishyapti, ulgurib qolinglar.